kattadan boshlab yosh kelin-kuyovlar jup-jup bo'lib, faxriylarimiz, qariyalarimiz, oqsoqolimiz boshchiligida o'ramaydi. Ular jup-jup bo'lib, bu markaz zahorisiga tashlanadi. Ertaga oyimga shunday tashrif beraman. Inningga yo qishloqqa, keyin do'stlikka, keyin yuzga yaqinib sekin-sekin hammasini. Yursak o'zimiz sog'lig'imiz uchun. Prezident o'zi o'rnatgan karantin talablari buzilishiga o'zi ruxsat berdimi? Bugun karantin hali amalda bo'lishiga qaramay, prezident topshirig'iga binoan Andijon viloyatida o'tkazilgan ommaviy yurishlar ijtimoiy tarmoqlardagi asosiy muhokama mavzularidan biriga aylandi. So'nggi kunlarda rasmiylar bir necha bor koronavirus tarqalishi sur'ati oshayotgani, vaziyat jiddiy ekani, agar ahvol shu tariqa davom etaversa, karantin talablari yanada qattiqlashtirilishini ta'kidlab chiqdilar. Masalan, bosh davlat sanitariya inspektori Nurmat Otabekov 25 may kuni bo'lgan brifingda koronavirus karantinda bo'lmagan aholi orasida ham aniqlanayotgani, agar odamlar o'rnatilgan talablarga to'liq rioya qilmasa, kasallik tarqalishi avj olishda davom etaversa, karantin cheklovlari ancha jiddiy va keskin bo'lishi mumkinligidan ogohlantirgan edi. Bundan oldinroq esa mahalliy kunuz nashri Sog'liqni saqlash vazirining birinchi o'rinbosari Bahodir Yusupaliyev bilan suhbat uyushtirgan. Suhbat davomida Yusupaliyev hozir xotirjamlikka berilish vaqti emasligi, yashil toifaga kiritilgan hududlar ham hushyorlikni yoddan chiqarmasligi lozimligi, kuzga borib virusning yana bir to'lqini kuzatilishi mumkinligini ta'kidlagan. Shuningdek, vazir o'rinbosari agar kasallanish holatlari shu zaylda davom etaversa, qaytadan qat'iy karantin cheklovlari o'rnatilishini ma'lum qilgan edi. Bir vaqtning o'zida esa ijtimoiy tarmoqlarda Andijonning bir qancha tumanlarida prezident topshirig'i ortidan odamlarning ommaviy tarzda ko'chaga chiqarilgani qizg'in muhokama etilmoqda. Andijondagi Jalaquduq va Izboskan tuman hokimliklarining xabar berishicha, prezident Shavkat Mirziyoyev o'zining viloyatga so'nggi tashrifi chog'ida aholining sog'lom turmush tarziga amal qilishini yaxshilash uchun kechki salqin paytida ommaviy sayrlarni tashkil etish va ushbu tashabbusni kundalik odatga aylantirish to'g'risida ko'rsatma bergan. Viloyatdagi bir necha tuman hokimliklari mazkur tashabbusga labbay deb javob berib, karantin cheklovlari hali amalda bo'lib turgan bir paytda yuzlab odamlarni ko'chaga olib chiqqanlar. Tuman hokimliklari tarqatgan surat va videolarda sog'lom hayot uchun 5000 qadam shiori tushirilgan plakatlarni ko'tarib olgan yuzlab odamlar hech qanday ijtimoiy masofani saqlamay ko'chalarda to'planib turganini ko'rish mumkin. Hukumatga tegishli O'zbekiston 24 kanali orqali efirga uzatilgan lavhada esa bunday ommaviy piyoda yurish tadbirlari Andijon viloyatining barcha shahar va tumanlarida har kuni o'tkazilishi belgilab olingani, mahalliy rahbarlar tomonidan sog'lom turmush tarziga qat'iy amal qilish bo'yicha aholiga tushuntirish ishlari olib borilgani hikoya qilinadi. E'tiborli jihati esa mazkur marafon o'tkazilgan Izboskan tumanida ommaviy yurish tashkil etilishidan atigi 2 kun avval 23 may kuni koronavirusga chalinish holati qayd etilgan, bemor bilan muloqotda bo'lgan 51 kishi karantinga olingan. O'rnatilgan tartibga binoan so'nggi 14 kun ichida koronavirus aniqlangan tumanlar va shaharlar xavf darajasi yuqori bo'lgan qizil toifali hududga aylantirilishi lozim. Bunday hududlarda esa hech qanday ommaviy tadbirlar o'tkazilishiga yo'l qo'yilmaydi. 13 may kuni o'tgan video selektorda prezident Shavkat Mirziyoyev karantin choralari bosqichma-bosqich yumshatilishi, ammo karantin hali tugagani yo'qligi, qaysi viloyat hududda koronavirus aniqlansa u darhol yopilishi hamda karantin normalariga amal qilmagan hokim va rahbarlar jinoiy javobgarlikka tortilishini ta'kidlagan edi. 26 may kuni o'tgan video selektorda ham prezident Mirziyoyev koronavirusga chalinganlar soni ko'payib borayotgani, ayrim rahbarlar karantin choralari yumshatilayotganini, kasallik tugadi deya noto'g'ri qabul qilayotgani, odamlar ijtimoiy masofaga amal qilmayotgani, buning ortidan pandemiyaga qarshi kurashish uchun davlat byudjetidan olinayotgan trillionlab xarajat yo'qqa chiqishi mumkinligini tilga olgan va tuman, shahar, viloyat hokimlari hamda vazirlarga oyda bir marta pandemiyaga qarshi kurashish bo'yicha chiqqan prezident qarorlari ijrosi yuzasidan matbuot, parlament hamda keng jamoatchilik oldida hisobot berib borish vazifasini topshirgan. Ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari hukumat karantin talablariga qat'iy amal qilishni takror va takror talab qilayotgan, hattoki ko'chada niqobsiz yurgan oddiy aholi hech qanday so'roq javobsiz katta miqdordagi jarimalarga tortilayotgan bir paytda Andijon viloyatidagi tuman hokimliklarining yuzlab odamlarni ko'chaga olib chiqqanini savol ostiga olgan.
BBC 23 may kuni koronavirus aniqlangan bo'lsa, nega 25 may kuni ommaviy tadbir o'tkazildi? Bu respublika maxsus komissiyasi o'rnatgan tartibga zid emasmi degan savollarga javob olish maqsadida Izboskan tumani hokimligi bilan bog'lanishga harakat qildi, ammo bu harakatlardan biror natija chiqmadi. Biroq BBC Jalaquduq tumani matbuot kotibi bilan gaplashishga muvaffaq bo'ldi. Bu marafonni o'tkazishdan avval tumandagi epidemiologik vaziyat yuzasidan tahlillar o'tkazilganmi? Karantin paytida buncha ko'p odamni bir joyga to'plash xavfi oldindan hisobga olinganmi yoki shunchaki prezident topshirig'iga ko'ra marafon tashkillanganmi kabi savollarga matbuot kotibi hammasi rahbarlar tomonidan hisobga olingani, tadbirda tibbiyot xodimlari ham ishtirok etgani va eng muhimi 25 may holatiga ko'ra tuman yashil hududda bo'lganini ma'lum qildi. Ammo Respublika maxsus komissiyasining qaroriga ko'ra, hatto yashil hududlarda ham barcha turdagi ommaviy tadbirlar, jumladan sport tadbirlari o'tkazishga mutlaqo ruxsat berilmaydi. Ushbu tartib hisobga olinib, yashil hudud bo'lsa ham ommaviy yig'in o'tkazish hukumatning o'zi joriy etgan qoidalarga zid emasmi degan savolga tuman matbuot kotibi hozirda karantin rejimi yengillashtirilganini bildirdi. BBC'ning karantin cheklovlari yengillashtirilganiga asos ko'rsata olasizmi degan navbatdagi savoliga hokimlik rasmiysi buni bilishingiz kerak, izlaning deya javob berish bilan cheklandi. Shuningdek, matbuot kotibining qo'shimcha qilishicha, yashil hudud bo'ladimi? Aholining uyda o'tirib zerikkani tabiiy, agar odamlar yursa, qoni aylanib, immuniteti oshadi. Bundan tashqari, ommaviy yurish ishtirokchilarining aksariyat qismi yoshi ulug'lar. Yurish ularga kasallikka qarshi kurashish borasida yuqori samara beradi. Ammo koronavirus pandemiyasi davrida keksa yoshdagi insonlar eng qat'iy himoyaga muhtoj qatlam ekanini butun dunyo shifokorlari bot-bot takrorlab kelmoqda. Dunyo bo'ylab o'nlab davlatlar yoshi 60 dan yuqori bo'lgan insonlarning ko'chaga chiqishiga taqiq qo'ygan. Yalpi karantin paytida O'zbekistonning o'zi ham bunday qoidani joriy etgan edi. 25 may kungi brifingda bosh davlat sanitariya inspektori Nurmat Otabekov hukumat koronavirusga chalingan bemorlar va karantinda saqlanayotgan fuqarolar uchun milliardlab mablag' sarflayotgani, karantinga amal qilmayotgan shaxslarning mas'uliyatini oshirish uchun yirik miqdorda jarimalar qo'llashga majbur bo'linayotgani, shu sababdan hech kimning qonun buzishga va boshqalarning hayotini xavf ostiga qo'yishga haqqi yo'qligini ta'kidlagan edi. Ayni vaqtda esa ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari tomonidan virus yuqtirish uchun 5000 qadam deya kinoya ostiga olingan ommaviy yurishlar davlat telekanalida xabar qilinganidek har kuni o'tkaziladimi degan savol ochiq qolmoqda.